odamlar mahzun bo'lganlarida ularning hujayralari kasalliklarni qabul qilaveradigan bo'lib qoladi va turli xil kasalliklarga uchrashadi. Lekin shunday odamlar borki, tuzalmas kasalliklarga uchrab ham hayotda yashashni istab, har kunlarini maksimal baxtli o'tkazishga harakat qilishgan va ularning kasalliklari o'z-o'zidan yo'qolib ketgan va doktorlar buni mo'jiza deb atashgan. Bunga ishonish qiyin, lekin bunday misollar juda ham ko'p. Baxtli odamlar sog'lom bo'lishadi, baxtli odamlar kuchli bo'lishadi, baxtli odamlar energiyaga to'la bo'lishadi, baxtli odamlar uzoq yashashadi. Vaqtlar o'tadi, insonlar real hayot nomli maydonga chiqishadi va ko'rishadiki, yoshlikda qilgan dunyolarcha orzular bu ular uchun shunchaki ertak bo'lgan. Ha, mana buni hayot deyiladi. Odamlar shikoyat qilishadi. Adolatsizlik, egoistlik, bu mening aybim emas, u menga xiyonat qildi, hech kimga ishonmay qo'ydim va yana shunday bla bla bla. Hey, sen hayot nomli dunyoda yashayapsan. Bu yerda sen eng yaqin insonlaringdan ayrilasan, ishonganlaring seni sotishadi, kasallik xuruj qiladi, adolatsizliklarga uchraysan, hamma senga yoqmagan narsalar bo'ladi. Agar shuni tushungan bo'lsang, unda yer sayyorasiga xush kelibsan. Sen bunday paytda shikoyat qilishing, nolishing, o'zgalarga ishonchingni yo'qotishing emas, balki buni tushunib, hayotda yashashni o'rganishing kerak. Bunday holatlarga ko'nikishing kerak. Odamlar boshlariga biroz qiyinchiliklar tushgan paytda hayotdan sovishadi, yashashni ham istashmay qo'yishadi va tushkun kayfiyatda yurishadi va doim bunga o'zlarining sabablari va bahonalari mavjud. Buni nima deb atash mumkin? Buni faqatgina zaiflik deb atash mumkin. Odamlar o'zgalarni oldida o'zlarini mag'rur ko'rsatishga urinishadi, xuddi hech narsadan qo'rqmaydigandek. Lekin hayot zarbalari kelganda shikoyat qilishni boshlashadi. Ammo sen bunday bo'lmasliging kerak. Bu haqiqatlar, hech kim inkor qilmaydi, lekin bu hayot. Odamlarning hayotida har xil kunlar bo'ladi. Xursandchilik, baxt, rozilik, sevgi, muhabbat. Lekin buning qarshisida yana shunday kunlar ham bo'ladiki, yolg'izlik, qayg'u, umidsizlik, ishonchsizlik, siqilish, yo'qotish. Ba'zan odamlar hech qanday sababsiz ham siqilishlari mumkin. Odamlar stressga tushgan paytda hayotdan zerikishadi, yashashni ham istashmaydi, atrofdagilarga g'azab va nafrat ko'zi bilan qarashadi, yaxshi narsalardan ham yomonlikni axtarishadi. Va shunday qilib o'zlarining holatlarini o'zlari yomonlashtirishadi. Qachonki inson yomon kayfiyatda bo'lsa, bu faqat o'ziga emas, atrofdagilarga ham ta'sir qiladi. Atrofdagilarning unga nisbatan ishonchlari yo'qolishiga, undan xafa va norozi bo'lishlariga sabab bo'ladi. Hayot bu boshqalar bilan aloqa va muomala qilish bilan o'z ma'nosini ko'rsatadi. Lekin qachonki insonlarga ishonch so'nib, odamlardan bezib qolinsa, inson o'zining hayotida ma'no ko'rmay yashaydi. Shuning uchun ham inson agar shunday holatga tushib qolgan bo'lsa, buni tushunganidan keyin o'z hayotini o'zgartirishi kerak. O'z hayotini o'zgartirishni xohlashi kerak bo'ladi. Ba'zi odamlar men o'zgarmayman, men qanday bo'lsam shundayligicha qolaman deydi. Shunday odamlarga aytamanki, sening qandayliging seni shu kungacha olib keldi. Boshqacha hayotda yashash uchun boshqacha inson bo'lish kerak. Odamlar juda ham yomon ahvolda bo'lishganda, hayotdan sovib, umidsizlikka tushishganda, hatto o'z jonlariga qasd qilishgacha borishlari mumkin va mana shu ularning oxirgi nuqtalari bo'ladi. Ba'zilar esa yillar ketidan yillar o'tsa ham baxtni his qilmasdan hayotlarini o'tkazib, oxiri hayotlarining 10dan 1ini ham yashamaganlarini tushunib, olamdan o'tishadi. Lekin o'zgarishlar qachon yuz beradi? O'zgarishlar qachonki sen oldingi hayotimda ortiq yashashni istamayman, bugundan boshlab men faqatgina xursand hayotda yashayman, hayotimda qanday kun bo'lishdan qat'iy nazar, men taslim bo'lish haqida, hayot mashaqqatlari oldida taslim bo'lish haqida o'ylamayman ham. Hayotimni to'liq yashayman. Men hayotimda Xudo bergan har kunda baxtni, xursandlikni his qilishni istayman. Men o'z kayfiyatim va mehrimni atrofdagilarga ulashib, ularning ham hayotlariga ma'no olib kiraman degan paytingda haqiqiy o'zgarishlar yuz beradi. Sen hayotingda hozir hamma narsang borligini his qilasan. Atrofdagilarning muhabbatini his qilasan. Bu hayotda yashab, haqiqatdan ham boshqalarga biror narsa ulashayotganingni his qilasan. Hech bo'lmasa yaxshi kayfiyat ulashayotganingni his qilasan. Hayotingda rozilikni his qilasan, shukronalikni his qilasan. Sen aynan mana shunday hayotni orzu qilgan eding va tushunasanki, o'tgan hayotingda bo'lgan kunlar bu xuddi shu kunlarning kelishi uchun qo'yilgan narx edi go'yo. Sen o kunlarni yashab o'tding va endi haqiqatdan ham hayotdan zavqni his qilyapsan.
insonlar yotgan hollarda, hech qanday harakatsiz yotganlarda yoki o'tirganlarda e'tiborlarini yoqimsiz narsalarga qaratib, o'zi kichkina bo'lgan narsadan xayollarda juda ham katta narsalarni yasashadi va o'zlarining hayotlari yoqimsiz ekanidan, baxtni his qilmayotganlardan nolishadi. Hayot harakat deganidir. Agar sen harakat qilmasang, tanangni kam harakatlantirsang, sen yashamayotganingni his qilasan. Shuning uchun ham harakat qilish kerak. Va yana shu o'rinda aytib o'tishim kerakki, ba'zilar mening miyam yaxshi ishlamayapti deydi. Ha, bu tabiiy holat. Men ham bir paytlar o'zimda shuni his qilganman, lekin buning sababi nima? Buni bilmayman, lekin tanani keraklikcha harakatlantirmaslik buning sabablaridan biri. Shuning uchun ham tanani doim harakatlantirib turish kerak. Va qanchalik harakatlangan saring shunchalik kuchni, energiyani his qilasan. Keyingisi esa o'z e'tiborini boshqarish. Qachonki sen o'z e'tiboringni boshqarsang, o'z hissiyotlaringni boshqarasan, o'z hayotingni boshqarasan. Odamlar nima uchun mahzunlikni his qilishadi? Chunki ular o'z e'tiborlarini faqat va faqat yomon narsalarga qaratishadi. Har bir narsadan yomonlikni istashadi va bir paytlar men ham shunday edim. Ammo qanday qilib e'tiborni nazorat qilish mumkin? Har xil yurakni siqadigan qo'shiqlar ham insonni qalbini siqilishga olib keladi. Va yana sen hech qachon hech narsaga juda ham jiddiy qarama. Katta qiymat berib yuborma. Qachonki sen o'z atrofingdagilarga muhabbat ulashganingda, mehr ulashganingda, atrofingdagilar ham senga mehr berishni boshlashadi. Sen o'ylaganingdan ko'ra ko'proq berishadi. Sen qachonki o'zingning hayotingda baxtni, xush kayfiyatni his qilganingda, bu seni atrofingdagilarga ham ta'sir qiladi. Hayotingda biror narsaga erishmoqchi bo'lsang, shunchaki kutma, bunga harakat qil. Hatto qachonlardir hayotingda xuddi tuzalmas bir yara kabi biror narsa bo'lsa ham, buni to'g'rilashga harakat qil. Qachonki sen o'z qo'rquvingga tik boqib, muammolarni bartaraf etganingda, hayotingda o'zingda bo'lgan ishonchni his qilasan. Baxt va xursandchilik, omad va muvaffaqiyat qo'rquvning ortida yashiringan. Va sen o'zingdan rozi bo'lasan. Hayotingda shuncha narsalarga erishasanki, odamlar senga qarab faqat havas qilishadi. Va odamlar qanday qilib, bu uni qanday uddalayapti deyishadi. Sen har qanday holatda e'tiboringni o'zingga yoqmaydigan narsalarga qaratishing va depressiyaga tushishing mumkin. Hatto eng baxtli kuningda ham, lekin sen e'tiboringni nazorat qilish bilan eng yoqimsiz kuningda ham omadni va baxtni his qilishing mumkin. Sen o'zingda yo'q narsalarga emas, o'zingda bor narsalarga e'tiboringni qarat. Shu kunlarda yashayotganing uchun Allohga shukr deyishni o'rgan. Sen hayotingdagi kichik hodisa yoki muammoni juda ham katta qilib hayotingdan norozilikni his qilishing mumkin va yana bugun uyg'onganing uchun shukr qilishing ham mumkin. Agar yana hayotingda nimadir yetishmayotganini his qilsang, shu audioga qayt. Men doim sen bilanman. O'tgan hayotingda bo'lgan narsalar sening kelajagingni belgilamaydi. Sen xohlagan payting hayotingni o'zgartirishing mumkin. Hayotdan biror narsani kutma, o'zing harakat qil. Allohdan so'ra va harakat qil. Odamlar mahzun bo'lganlarida ularning hujayralari kasalliklarni qabul qilaveradigan bo'lib qoladi. Va turli xil kasalliklarga uchrashadi. Lekin shunday odamlar borki, tuzalmas kasalliklarga uchrab ham hayotda yashashni istab, har kunlarini maksimal baxtli o'tkazishga harakat qilishgan va ularning kasalliklari o'z-o'zidan yo'qolib ketgan va doktorlar buni mo'jiza deb atashgan. Bunga ishonish qiyin, lekin bunday misollar juda ham ko'p. Baxtli odamlar sog'lom bo'lishadi. Baxtli odamlar kuchli bo'lishadi. Baxtli odamlar energiyaga to'la bo'lishadi. Baxtli odamlar uzoq yashashadi. Men sizga o'z e'tiboringizni boshqarishni o'rganishingiz va haqiqatan ham baxtli bo'lishingiz uchun hayotda muvaffaqiyatga, orzuingizdagi munosabatga, pulga erishishingiz uchun 7 kunlik treningimni taklif etaman. Siz bu haqida ma'lumot olish uchun menga Telegramdan murojaat qilsangiz ham bo'ladi va yana Telegramdagi shaxsiy coach kanalidan ham ma'lumot olsangiz bo'ladi. Men sizlar uchun ma'lumotlar tayyorlayapman. Sizdan ham bir yordam so'rayman. Bu videoga kommentariya yozib qoldirsangiz
Agar hech narsa deyishni bilmasangiz, shunchaki menga yoqdi deb yozib qo'ying va like bosib tanishlaringizga ham jo'natishingizni iltimos qilgan bo'lar edim. Bu bilan menga juda ham katta yordam bergan bo'lasiz. Siz qachonki jamiyatga, odamlarga qandaydir foydangiz tegayotganini ko'rganingizda, o'z hayotingizdan ma'no his qila boshlaysiz. Qachonki siz dunyoga shunchaki kelib ketmayotganingizni, dunyoda hech bo'lmasa birgina insonning hayotida ozgina vaqt bo'lsa-da xursandchilikni his qilishga sabab bo'layotganingizni ko'rganingizda, o'z hayotingizda haqiqiy baxtni his qilasiz. Mana shunda o'z hayotingizdan zavqlanib yashay boshlaysiz. Va shuni unutmangki, hayotdan zavqlanib yashang.